Bugun sodir bo'lgan zilzilada 5 kişi halok bo'ldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun 10-iyul kuni Tojikistondagi zilzila oqibatida 5 kişi halok bo'ldi. Rasht tumanida 20 ga yaqin uy vayron bo'ldi. 5 kişi vafot etgan. Ushbu zilzilaning ta'siri avvalroq O'zbekistonda ham sezilgan edi. Tojikistondagi zilzilada 5 kişi halok bo'ldi. Uning ta'siri esa O'zbekistonda ham sezilgandi deyiladi xabarda.